savol javoblarga o'tishdan oldin do'stlar bugungi fikrlarimiz to'g'risida ozgina sizlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz bugun bir yuz birinchi reys nomi bilan to'rt yil to'rt yarim yil mobaynida fidokor ssenaristlar aktyorlar kinematograflar kino sohasiga aloqador bir guruh komanda kinoni ishlab chiqib bugun taqdimotini qilishdi katta taqdimot bo'lgan ekan bugun yana bir taqdimot o'tkazishdi e, shunga bizni taklif qilishgan ekan kinoning saviyasi e, voqeaga ya'ni hayotiylikka e, uyg'unligi e, undan tashqari kinoga fidokorona yondashilganligi e, meni xursand qildi mana shunga o'xshagan kinolarni ishlash xalqimiz uchun millatimiz uchun foydali bo'ladigan shunday e, mahsulotlarni taqdim qilish kino sohasidagi mutasaddilarning ham vazifasi meni bilishimcha e, rahbar umumiy ma'noda firdavus aka rahbarlik qilgan firdavs akani qilgan ishlarini ichida yaxshi jihatdan mana shu e, kinoni ham esga olishi mumkin alloh taolo xayrli qilsin millat qahramonlarini qanday e, og'ir kunlarni boshdan kechirganligi o'zbek e, qahramoni unvonini olish oddiy ish emasligini ko'rsatishgan e, u joyda gapirdim e'tibor bergan bo'lsanglar instagramda jonli muloqot ham qildim instagramdagi jonli muloqotimda tanqidiy taraflarini gapirdim atrofimda manga so'z bergan Ə, opa yo'talib qoldilar menimcha tomoqlari qurib qoldi <laughs> tanqidiy fikrlarimni eshitib reklamentdan chiqib ketganim yo'q lekin shunaqa tanqidga biroz suyagimiz yo'qroq tanqid madaniy bo'lsa albatta qabul qilishimiz kerak do'stlar lekin tanqid xiyonatkorona bo'lsa tanqid nomi bilan haqoratlar bo'lsa u tanqid nomini olmaydi kino sohasi bo'sh hali ham bo'm bo'sh qobiliyatlar bor iqtidorlar bor kino sohasini yetuk cho'qqiga e, olib chiqa oladigan insonlar bor bizda hech biz kino sohasi bo'sh deganimizda kinochilar qolmadi deganimiz yo'q bor juda yetuk yangi e, yetishib chiqqan insonlar bor eski tajribali ustozlar bor e, e'tiqodli millatparvar fidokor insonlar bor bularga yo'l ochish kerak yo'l ochilsa inshaalloh hmm.